Ha, dada. Otaga gap qaytarma. Gap qaytarganim yo'q. Ish qil, ish qil. Bekor yotganingni ko'rsam, давление m o'ynab qoladi. Ish qil. Ha, ish yo'q, dada, uyda. Bor, u qo'shnining uyini remont qilib ber. Voy! Nima bu, tosh bilan urdingizmi nima? Telefon. Qo'y. Nechi pul oshib qo'y? Ha, bu bor, baraka, baraka. Molchi. Aka, dadam telefonni nima olib oldingiz? Mana shu telefon zaryadni tugatib o'chirib qo'ying. Nimadir ayb qilsam, mana shu telefon bilan uryapti dadam. Aka, bu yangi telefon-ku, Honor X9D telefon. Zaryadi bemalol 2 kunga yetadi. Zaryadkasini tugatgan taqdiringizda ham baribir telefon bilan uradi-yu dadam. To'g'ri aytasan. Yurgin. Aka, nimaga suvga tiqyapsiz? Suvga tiqib telefonni buzib qo'yaman dadam, keyin boshqa telefon ishlatadi. A, bu telefon suvga ham chidamli. Foydasi yo'q baribir. Yo'q. Max, ukajon, bu yoqqa qaragin. Aka, Mana shu telefon dadam xonasiga qo'yib qo'yganman. Hop. Max, dadam telefon sindirib tushirib yuborgan, qaragin. Sindi o telefon. Aka, shantajlik qilishingiz o'zini yo'liga. Bu telefon 2,5 metrdan tushib ketsa ham sinmaydigan telefon aka. Men shu Tinchgina joyiga qo'yib qo'yaman shekilli. Qo'y, qo'y. Qo'ylarimiz 3 milliondan. Barakam aka, baraka. Ey, mol. Uchishni man ko'rib bo'ldim. Sanga qo'y deyapman. Hozir qochib qolsang, ulgurib qolsang, ulgurib qol. Mana shu hozir belingga tegadi. Ay! Ulgurmadi yana. Dang.